hamma IT'ga qiziqib qotdi-da, lekin ilidan siltalansa bor-ku, 10 ta bola ham qolmayapti. Nega qolmayapti desa, kara jadvalni bilmaydi hali. IT o'qish uchun matematika algoritm bazasi bu. Logika eng katta muammo. IT o'qimoqchi, nega? Chunki uni motivatsiyasi ko'proq pul topish. Lekin unga o'tish uchun baza bo'lish kerak. Baza shunchalik bo'lish kerakki, u kara jadval yo'lda tursin, fundament bo'lishi kerak. A bu fundamentsiz biz rasvomiz. Men maktabda faqat kollej ochaman degan edim. Ishonasizmi? Kollejga kirmayman, bolalar juda ham sust. Yana pastga tushyapman, yana pastga tushyapman. Hozir 1 sinfgacha tushgan deyapti-da. Boshqatdan o'qitgan deyapti. Sen agar xolayotgan bolani istayotgan bo'lsang, boshidan bilimni boshqacha berishing kerak deyapti. Men hamma bilim yomon demayman. Haqiqatda tan olaman, 1 sinfdan 5 sinfgacha qanaqadir darajada bor. Ya'ni o'qituvchilar 1dan 5 gacha bo'lgan bilimni bera oladi. 5 dan keyin muammo. O'sha ximiya, fizika, biologiya qo'shilgan paytda qani bu o'qituvchilar?